Namanganda ishlab chiqarilayotgan zamonaviy kostyum shimlar brendga aylangani bugun hech kimga yangilik emas. Viloyatda ayni tarmoqda faoliyat olib borayotgan korxonalar soni 2000dan ortdi. To'qimachilik, tikuv, trikotaj mahsulotlari 60 ta davlatga eksport qilinmoqda. E'tiborlisi, xorijdagi xaridorlar orasida Yevropaning nufuzli kompaniyalari ham bor. Namangan yengil sanoati bugun yangi bosqichda. Bu Anna Dobrig rahbarlik qilayotgan korxona. Hamkorlar, dizaynerlar, tikuvchilar bilan yana navbatdagi qizg'in kun. Erkaklar va ayollar uchun kurtka, palto, kostyumshi mahsulotlarini tikib, asosan Germaniya bozoriga yetkazib bermoqda. Bu yil 25 milliard so'mdan ziyod mahsulot sotishga erishildi. Navbatdagi mahsulotlar ham manzilga, ya'ni Germaniyaga yuborilyapti. Yevropa bozorida allaqachon mahsulotlari bilan tanilgan, o'z brendini yaratib ulgurgan ushbu korxona yana yangi loyihaga qo'l urdi. На данный момент мы работаем Hozirgi kunda asosan Germaniyadagi brend korxonalar bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Bu yilning o'tgan 10 oy hisobida 7 million yevrolik mahsulot eksport qildik. Yilning oxirigacha esa bu summani 10 million yevroga yetkazmoqchimiz. Hugo Boss brendi bilan 2023 yilga 12 million yevrolik shartnoma imzolaganmiz. Namangan viloyati tekstil, tikuv, trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi yirik korxonalar mahsulotlarini bugun Yevropa bozorlarida yaxshi tanishadi. Shu yil viloyatda 350 milyon dolarlık tekstil tikuv trikotaj mahsulotlari dünyanın 60'ga yakın mamlakatlariga sotildi. Yil yakuniga kadar bu rakamlar yana 450 milyon dolarga yetişi kutilyapti. Yevropaning ikkita brend kompaniyasiga mahsulot sotayotgan navbatdagi korxona bugun Germaniyaning mashhur Hugo Boss brendiga ham endi kostyum shim va palto, kurtka mahsulotlarini yetkazib berish uchun shartnomani imzoladi. Hozirgi kunda shu bulga kunga qadar korxonamiz tomonidan 3 milyon dolardan oshiqroq mahsulotlarimiz eksport qildik. Albatta buni kelgusi yilda buni oshirishimiz 15 million dollarga yetkazish yangi loyihani ishga tushirish albatta. Hozirgi kunda korxonamiz Yevropaning Germaniya davlati bilan demak ikkita taniqli brendi bilan ishlab kelyotgan bo'lsa, bugungi kunda Germaniyaning Hugo Boss kompaniyasi bilan hamkorlikni boshladik. Namangan yengil sanoatida o'z maktabiga ega va bu yo'nalishda eng birinchilardan bo'lib Yevropa bozoriga kirib borgan ideal brendi ostida mahsulot yaratayotgan ushbu istiqlol korxonasi ham bugun dünyanın en yetakchi kompaniyalari bilan hamkorlik qilmoqda. O'z dizaynerlik maktabiga ega korxonaning eksport salohiyati ham yil sari oshib boryapti. Hozirgi kunda korxonamiz dünyanın 15 tadan ortiq mamlakatlariga mahsulot eksport qilyapti. Bundan juda katta qismi Yevropa davlatlariga to'g'ri keladi. O'tgan yili biz 4 million dollarga yaqin eksport mahsulotini ishlab chiqarganmiz. Bu yilgi rejamiz 7 million, hozirga qadar biz 6 million dollar o'zlashtirib, ishlab chiqarib, mahsulotini topshirishga erishdik. Yaxshi muhit, yangi imkoniyatlar, albatta yaxshi natijalarga foyda bor. Davlatimiz tomonidan yaratilgan ishbilarmonlik muhiti Namangan to'qimachilik tikuv trikotaj sanoatini yangi davrini boshlab berdi.